Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan viloyat hududida o'tkazilib kelinayotgan reyd tadbirlarining navbatdagisi viloyat xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan hamkorlikda olib borildi. Urganch shahrining harakat gavjum markaziy yo'llarida o'tkazilgan reyd tadbirlarida asosiy e'tibor hujjatsiz va svetofor ishoralariga amal qilmayotgan haydovchilarni aniqlab, ular o'rtasida tushuntirish ishlari olib borish, qolaversa qo'pol qoida buzarliklarni aniqlashga qaratildi. Hujjatlaringiz yo'qmi? Transport vositasini boshqarish huquqini beradigan haydovchilik guvohnomasi. Prava qolib ketganda sumkaga ketganingizda. Hujjat yoningizda bo'lishi kerak-ku. Haydovchilik guvohnomasini o'qib olganmisiz? Hurmatli fuqaro, sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksini 135-moddasini asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimadan qo'yitiriladi. O'zingiz ham yaxshi bilasiz, doimiy ravishda, ya'ni yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida reyd tadbirlari o'tkaziladi. Avtomobilni boshqarish huquqiga ega bo'lmagan hujjatlaringiz bo'lmasa, avtomobilni vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yib turamiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 290-moddasiga asosan. Bunda hujjatsiz avtotransport vositasini boshqarish ruxsatatilmaydi-da. Bilasiz-ku o'zingiz ham, o'zi haydovchi guvohnomasi olganmiz, hurmatli haydovchi. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasiga asosan, yoningizda tegishli hujjatlar ham yo'q. Qoidabuzarlarni aniqlash va ularga tegishli tartibda chora ko'rish bu kimgadir moddiy zarar yetkazish yoki kimnidir ranjitish emas. Bundan ko'zlangan maqsad sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish, davlatimiz tomonidan belgilab qo'yilgan qonun qoidalarga amal qilinishi ijrosini ta'minlashdan iboratdir. Agarda har bir harakat ishtirokchisi yo'llarda qoidalarga qat'iy amal qilgan tarzda harakatlansalar, yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan to'qnash kelmasliklarini aslida piyoda yo'l haydovchilar juda yaxshi anglashadi. Qoidabuzarlikni sodir qilgani yetmagandek, yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan tortishib, o'zi va ularning qimmatli vaqtlarini olmasdan barcha harakat ishtirokchilari madaniyatli piyoda va haydovchi bo'la olsalar, nafaqat o'z xulqi bilan boshqalarga o'rnak bo'ladi, balki viloyatimizni xavfsiz hududga aylantirishga ham o'z hissalarini qo'shgan sanaladilar. Joylarda reyd tadbirlari davom etadi.